Har yili onamizning vafot etgan kunlarda onam yashagan uyda yig'ilish bizga odat bo'lgan edi. Lekin bir yilcha avval bir tanishimiz o'lgan kunda yig'ilish islomga xos emas dedi. Biz o'sha sanada emas, balki ertasiga yig'ildik. Keyin o'ylab qoldim. O'lgan odam uchun ma'lum bir sanada yig'ilish islomga ko'ra umuman mumkin emasmi yoki bu borada boshqa yo'riqlar bormi? Bizning dinimizda bir insonni o'lgan kunini xotirlab o'lgan kuni qarindosh urug'i bola chaqasi yig'ilishi yoki yig'ilmasligi to'g'risida ko'rsatma yo'q. Musulmonlarda qadimdan insonni o'lgan kunini yo'qlab to'planish, xotirlash ma'nolari aynan o'sha kunga belgilab qo'yilmagan. O'lganlarni xotirlash doimiy ravishda bo'lishi kerak. Doim xotirlab ularni haqqida duoda bo'lmoq tiriklarni burchi hisoblanadi. Shu bilan birga bizning e'tiqodimiz bo'yicha vafot etgan kishilar tanalari chirigan bo'lsa ham ruhlari barhayot va tirik yaqinlarini qilayotgan amallari o'lganlarning ruhiga namoyish qilib turiladi va mana shu namoyish har doim davom etadi. Shuning uchun o'lganini ruhini shod qilaman degan mu'min musulmon doimiy ravishda halol pok ibodatda yaxshi amallarni qilishda bardavom bo'lishi lozim. Ana u o'lganlari uchun eng yaxshi yodnoma bo'ladi. Lekin yilda bir kun ma'lum bir shaxsni vafot etgan kunini tayin qilib yig'ilish shariatda yo'q. Yig'ilmaslik to'g'risida ham buyruq yo'q.